Xotin kelar tirs tirs. Yurak qilar jiz jiz. Puldan cho'zing dirs dirs. Ering aytar qiz qiz. Shundoq романтичный pul so'rashi ham uvol qildi. Ha, endi umrimiz qisish bilan o'tib ketar ekanda. Ha, endi xalqimiz orasida qisgan boy bo'ladi degan gap bor, xotinjon. Unda nimaga man boy bo'lmayapman? Endi, xotinjon, sen yaxshi qisolmayapsan-da. Buni muntazam qisib yurish kerak. Bo'ldi, ye. Manga qarang siz. Kechadan beri bitta gap aytaman deyman, esimdan chiqib ketadi. Nimaga bir haftadan beri telefoningizga kira olmayapman? Telefonimni ochib kirish uchun meni pansha ham kerak, yurak urishim kerak, ko'z nurim kerak, 78 ta meni tilimdan chiqqan so'z kerak. Demak, sizni basharangiz bilan xunukkina ovozingiz kerak ekanda. Shunda sizni telefoningizni ochsam nima bo'ladi? Ko'p narsalar rasvo bo'ladi. Shunda telefoningizni ochsam yana janjal bo'ladimi? Не только janjal, война bo'ladi. Yo'q. E. Telefonim ochilsa borku, biz bitta janjal bilan qutulmaymiz. Mahallada bir 4-5 ta oilani parokanda qilib ketamiz. Shunaqami? Mayli, mayli. Bu yoqqa keling. O'zing bos, xotin, o'zing bos. Bu yoqqa keling. Hozir basharangizni uzib tashlayman. Telefonni Yo'q, tashlayman. Bu yoqqa keling dedim. Hazillashmadingiz. Bu yoqqa keling dedim. Bu yoqqa keling. Hamma soat telefon topsa tushunyapsiz. Qo'shningiz bu yoqqa. To'g'risini ayting, telefoningizda nima bor? Nima bor? Xotin, top toza deyapman-ku, кристальный toza telefon. Qanaqa bo'ladi? Endi bir hazillashdim-da. Ha, kelin. Ha, o'g'lim, nima gap? Hozircha tinchlik. Ha, tinchligi? Tirikmisan ish qilib? Ovozing chalamurdan ovoziga o'xshab chiqdi. Biroz tirikman. Demak, tirikman. Aniq tirikman. Kelin, erkak kishining telefoni titish noimondandir. Iymoni sust. Bolalarim, sizlarga baxtli bo'lish sirini aytaymi? Mazza qilib yashaysizlar, kayf qilib yashaysizlar. A? Ayting. Ayting. Endi, bolalarim, men ham onaman, sizlarni o'ylayman. Bir marta ko'rsataman, eslab qolinglar. Ha, ko'rsating, oyijon. Ko'rsating. Ko'rsating. Hozir ko'rsataman. Bu baxtning kaliti. O'g'lim, mana bunisi senga. Kelinjon, mana bunisi sizga. A? Oyi, baxtni sal juplab qo'ydingiz-da. Ha, juplab juft bo'lib yashanglar. Ha, aytgancha buni yo'qotmanglar, ha? So'rasanglar yana bor, beraman. Menga qarang, juplash nima degani? Ko'zingni qis deganim.